Bolalar nafaqasini olish uchun propiskada bo'lish shartmi? Diqqat qiling. Bir fuqaromiz xuddi shu bo'yicha savol yo'llagan ekanlar, shu savolga javob berib o'tamiz. Siz esa ungacha videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Demak, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 654 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomga asosan, bolalar nafaqasi hamda moddiy yordam olish uchun fuqarolar doimiy yashash joyidagi yoki vaqtinchalik yashash joyidagi o'zini-o'zi boshqarish organlariga murojaat qilishi talab etiladi. Ammo ushbu nizomda yana bir qoida borki, arizani faqat fuqaroning o'zi emas, uning oila a'zolari ham berishi mumkin. Ya'ni aynan, masalan, yangi tushgan kelinlarda bu holat ko'p kuzatilmoqda. Aynan xuddi shunaqa vaziyatda turmush o'rtog'i borib ariza berishi mumkin. Ya'ni o'sha yerda doimiy istiqomat qiladigan bo'ladi turmush o'rtog'i va bunda kelinning o'sha qizlik uyidan propiskasini ko'chirib kelish shart bo'lmaydi. Ya'ni nizomda oila a'zolari ham ariza berish mumkinligidan kelib chiqadigan bo'lsak, aynan kelin arza berish shart emas va u propiskasini ko'chirish shart emas. Demak, bola pulini olish uchun aynan onaning propiskasi o'sha mahallada bo'lishi talab etilmaydi.